$85.000 ga o'rtoqlar. 3 xona, 81 kvadrat, yevro remont, полностью под ключ. Mebel texnikalar qo'yilgan. Kvartiramning obzoriga kelganmiz. Lokatsiyasi вообще bomba joyda. Video oxirigacha kuzatib boring, lokatsiyani aytib o'tib ketaman. Qaranglar, bu yerda kiraverish eshigi. Mana bu yerda stroyning mebel qilingan. Полностью kafellar cho'pli pol qilingan. Mana bu yerda sanuzel vanna ko'rishinglar mumkin. Kir mashina qo'yilgan, bu yoq ham cho'pli pol qilingan. Mana bu yerda ko'rishinglar mumkin kuxnya. Bu yerda takoy choy ichib o'tiradigan joylari. Hoffman texnikalardan qo'yilgan. Mebellarni qaranglar, akkuratni, juda jiddiy bilan yasalgan. Mana bu yerda детская xonasi. Ko'rishinglar mumkin. Qaranglar, письменный stol takoy, kровать, shkaf, hamma narsa bor prinsipi. Hop, hozirlarga spalnyani ko'rsataman. Mana bu yerda spalnya joylashgan. Kirasizlar, kiyim-keching olib kelasizlar, konditsionerlargacha o'rnatilgan. Mazza qilib yashaysizlar. Mana bu yerda zal joylashgan. Mana ko'rishinglar mumkin, zalni ham akkuratni remontlari did bilan qilingan. Hop, lokatsiyasiga kelsak, Yunusobod tumani, Malikaga 500 metr yetmasdan рабочий городокda katta ko'chadan 200 metr kirganda shu xonadonimizda joylashgan. Kimga shu xonadon ma'qul kelgan bo'lsa, pastda описаниеda barcha ma'lumotlarni qoldiramiz.